Washington şəhərində Uyğur sənət ko'rgazmasi və Uyğur qırğınçılığı muhokama yig'ini ochildi. 2024 yılı 4 dekabr Amerikanın paytaxtı Washington şəhərində Uyğur sənət ko'rgazmasi yandashqan Uyğur qırğınçılığı muhokama yig'ini ochildi. 3 kun davomlashadigan bu faoliyatni Uyğur Akademiyasi bilan Kommunizm qurbonlari xotira fondi birlashib uyushtirgan. Mazkur ko'rgazma 4 dekabr tushdan burun Washingtondagi Kommunizm qurbonlari muzeyida va tushdan keyin Amerika Davlat Majlisida ochildi. Kommunizm qurbonlari muzeyidagi faoliyatga Harvard universitetining Uyg'ur tili professori Gulnar Aziz riyosatchilik qildi va Uyg'ur Akademiyasining raisi Rishad Abbas apandi ochilish nutqi so'zildi. Bu ko'rgazmaga turli san'at asarlari qatnashtirilgan bo'lib, fotograf Ablikim Ahmad, rassomlar Gulnaz Tursun, Ahmad Ahad va Mamatjon Juma apandilar tunishtirildi. Ular o'zlarining san'at hayoti va asarlari ustida to'xtaldi. Bir qism taklif bilan qatnashgan mehmonlar Uyg'urlar yuz kelayotgan vaziyat, ularning tarixi, madaniyati va kimligi to'g'risida so'z qildi. Hamda Uyg'ur go'zal san'at asarlarining Uyg'ur kimligini saqlashdagi rolini tushuntirib o'tdi. Shundan keyin ko'rgazma Amerika Davlat Majlisining bir zalida davom etdi. Avval Davlat Majlisi a'zosi Todd Stein Uyg'urlarga aloqador chiqarilgan qonun loyihalari va qonunlarni bir soatcha tafsiliy tushuntirdi va qatnashchilarning savollariga javob berdi. Arqadan Amerika Davlat Majlisi Amerika Xitoy strategik raqobat komitetining raisi John Molinar va boshqa davlat majlisi a'zolari hamda Amerika Avam palatasining sobiq raisi Nancy Pelosi xonimlar so'z qildi. Biz tövəndə diqqətinizlərə mazkur faoliyatni uyushtiruvchilardan biri bo'lgan doktor Rishad Abbas apandi, shundaqla rassam Gulnaz Tursun va Ahmad Ahad bilan bo'lgan ziyoratlarimizni sunduq. Assalomu alaykum Rishad aka. Ziyoratimni qabul qilganingiz ko'p rahmat. Bu hafta 3 kun biz Uyg'ur faoliyatlarini olib beryapmiz. Boshda Kommunizm qurbonlari fondida atganlik faoliyatni olib bordik. Hozir biz kongressda faoliyat olib beryapmiz. Mushu faoliyatlar to'g'rida bir tomoshabinlarga qisqacha tushuntirib bergan bo'lsangiz, bu yerda nima maqsadda faoliyatni olib beryapmiz, nimishqa Uyg'ur haftasi deb ataldi? Rahmat sizga muxbir xonim. Biz Uyg'ur Akademiya uzun yildan yog'i Uyg'ur da'vosi qilib kelyapmiz. Shuning bilan birga bizning Uyg'ur xalqimizningki kimligi, madaniyati, ona tilini qo'g'dab qilishda hamda hozir irqiy qirg'inchilik bo'layotgani 7 yildan oshdi. Bu to'xtamadi. Amerika hukumatining ikki qatim qonun chiqardi, yana qonunlar bor. Shunga endi bu hozir yangi hukumat kelmoqchi. Bu kongressning ko'p a'zolari almashib, yangi a'zolar keldi. Shunday bir vaqtning ichida yana birisi kelar hafta irqiy qirg'inchilikningki 2024 yili 12 oyning 9 kuni irqiy qirg'inchilikni shu Uyg'ur sudi hukm chiqargan kunida shundoq bir ahvol ostida biz ham Uyg'ur Akademiya bu Uyg'ur haftasida 3 kunlik faoliyatni o'rlashtirdik. Bizning Uyg'ur Akademiyaningki tarmoqlarning raislari, yetakchilar va shu boshqa tashkilotlar hamda biz Uyg'ur Akademiyaningki asosli maqsadimiz boshqa tashkilotlar bilan boshqa Uyg'ur uchun foydali ish qilayotgan xodimlar bilan, tashkilotlar bilan hamkorlik ish qilish. Hozir faoliyatimiz bu Uyg'ur Akademiya, Dunyo Uyg'ur klubi, Uyg'ur Amerika birlashmasi, Uyg'ur harakati, Uyg'ur tadqiqot markazi bilan birlashib qilyapmiz bugungi faoliyatni. Shuning ham bu 3 kunlik faoliyat bizning maqsadimiz endi bir shu irqiy qirg'inchilikni to'sashga, to'xtatishga bir foydasi bo'larki deb o'ylaymiz. Biz atgan ko'rdik, hozir mana shu yerda ko'rib turyapmiz. Bu faoliyatga biz rasmlarni ko'rgazma qilgan holatda kelgan qatnashchilarga, faoliyat qatnashchilarga ko'rsatib turibdik. Mushu boshqa faoliyatlarda oz deganda bu ikkinchi qatim bo'lishi, nima Uyg'ur Akademiyaniki ko'rgazmada rasmlarni qo'yib turib, Uyg'ur faoliyatini olib berishi. Mushu to'g'riliq tomoshabinlar tushuntirib bersangiz, nimishqa ko'rgazmaga rasmlarni akeldik? Bunun bilan faoliyatni birlashtirishdagi maqsad nima? Sizning deganingizdek, biz Uyg'ur Akademiya 2022 yili 9-oyda, ya'ni shunday vaqtda George Washington University'da hem shu Uyg'ur davosini anglatish, irqiy qirg'inchilik bo'layotgan vaqtida Uyg'ur kimlikni, ona tilini, madaniyatini qo'g'dashga birlashtirib, Uyg'ur rassam ko'rgazmasi olib borgandik. Bu dövrəmə, yəni şunun o'xshashlar, endi buning ahamiyati nima deganda bizning Uyg'ur xalqimiz shunday go'zal bir xalq. Go'zal madaniyatimiz bor,
kimligimiz bor, bizningki vatanimizmi shunda go'zal joylashgan. Shunga bu rasm ko'rgazmalarda endi bizningki da'vorimizni aytish bilan birlikda shunda bir go'zal xalq, shunda bir go'zal tuproq yashayotgan xalqni Xitoy yuqtiman deb intilyotidi. Shunga bizga yordam qilinglar. Bu irqiy qirg'inchilikni cho'qim to'sash kerak. Bizning shu go'zal madaniyatimizni, kimligimizni, go'zal manzillik vatanimiz Sharq Turkistonni qanday qilib qo'g'dab qolamiz, qanday qilib biz shu pat yaqinda qaytib boramiz degan bir mesajni bermoqchi. Atyanki faoliyatni ko'rib turibdik. Nurg'unlagan Uyg'ur mutaxassislari, professorlar kelib Uyg'urlar to'g'rida tanishtirdi, leksiya so'zildi. Bugungi faoliyat qatnashchilarga endi qaysi jihatdan qanday bilimlarni ilib kelsin deb o'ylaysiz? Bular endi bugungi bu faoliyatdan nimalarga erisha oladi? Endi bugun tushdan burun siz degandek buningda Amerika hukumatiningki Uyg'ur huquqni, Uyg'ur irqiy qirg'inchilikni anlatayotgan, Uyg'ur huquqini qo'g'dashga yordam qilayotgan hukumat xodimlari, uningdagi shu insonlar huquq mutaxassisi, masalan Sofiya Richardson xonim deymiz, bizning Uyg'ur tashkilotininki raislari degan o'xshash umumyuzlik maqsad endi shu da'voni qanday texmi unumli elib berish. Bundan keyin shuning bilan birga biz qanday hukumatninki, kongressning, parlamentninki qo'llashlarini, Uyg'urlarni qo'llashni, Uyg'urlarni qo'llab irqiy qirg'inchilikni to'xtatishni, bir unumli bo'lishni umid qilgan shaklda shu tushdan burungi bu faoliyatimiz unda o'tdi. Endi tushdan keyin bu yerda ko'plagan ichki partiyaninki vakillari, kongressmen, senatorlar kap so'zlaydi. Shuning bilan birga hukumatning tashqi ishlar ministri, Amerika xalqaro taraqqiyot qilish Argentina idorasininki ya boshqa yana shu Uyg'urlarni qo'llayotgan, Uyg'urlarninki ovoz bo'layotgan, da'vat bo'layotgan mutaxassislar so'zlaydi. Biz oldimizda endi soat 4da boshlandi. Ziyoratim qabul qilganingizga ko'p rahmat. Rahmat sizga. Assalomu alaykum, Gulnaz Tursun xonim. Ziyoratimiz qabul qilganingizga ko'p rahmat. O'zingizni tomoshabinlarga qisqacha bir tanishtirayotgan bo'lsangiz. Men Qozog'istonda tug'ilib cho'ng bo'lgan. Kasbim rassom, ham loyihachi, grafik dizayner. Bugungi bu ko'rgazmada bir necha o'zingizning loyihalagan sizgan rasmlaringizni akaldingiz. Siz odatda shu rasmlarni ijodiyat sizga vaqtingizda qaysi narsalar sizga ilhom berdi? Nimalar sizga ilhom berib shu ijodiyatlaringizni barpo qilsiz? Men bu dunyodagi barliq go'zallik Allohning yaratgan go'zalliklardan ilhom oldim. Ya'ni go'zal tabiat, güzel sanat, naqshi muzika, kişilerin güzel kalbi, en benim ilham aldığım şu kişilerinki güzel kalbinin ilham almak. Bugungi bu ko'rgazmaga kelgan rasmlaringizni biz bilan qisqacha tanishtirib o'tgan bo'lsangiz. Keynimizda turg'ani hozir ona bilan bola turadi. Bu rasmlarga qanday ism qo'ysiz yoki o'sha ilhomlaringiz qayerlardan keldi? Mening rasmlarimda butunlay Uyg'urlarninki hayoti, kunlik hayot ifodalandi. Uyg'urlik ruh ifodalandi. Bu keynimizga rasm 3-chi deb ataldi. Ya'ni bizda tarixiy vatanimizda 2 boladan ortiq Uyg'urlarga ruxsat qilinmagan, shunga 3-chi bola o'zini yoshirgan turda, o'zini yoshirib, onasining keynida o'tag'ini ifodalangan. Men rasmlarimda ko'pincha Uyg'urlarga ilhom beradigan, ishonch beradigan temalarda, mavzularda rasm chizganni yaxshi ko'raman. Sizningki Uyg'urlarninki an'anasini, Uyg'urlarning tarixini, madaniyatini aks ettiradigan rasmlaringiz ko'pga. Mushu rasmlar orqali siz Uyg'urlarni tonimaydigan, Uyg'ur bo'lmagan kishilarga nimalarni aks ettirmoqchi, ularga nimani bildirmoqchi? Ben eserlerimde Uygurlarning kunlik hayatını, Uygurlarninki urf-odatini, tarixini, yani Uygurning filosofiyasini ifodalashni tanlayman. Ziyoratim qabul qilganingiz ko'p rahmat. Sizlarga ko'p rahmat. Assalomu alaykum Ahmadjon afandi. Va alaykum assalom. Ziyoratimni qabul qilganingiz ko'p rahmat. Rahmat sizga. Tomoshabinlar bilan
qisqacha tanishib chiqsangiz, o'zingizdan kimligingizni, qisqacha tarixingizni so'zlab bersangiz. Mening ismim Ahmedjon Ayhat. Men Qozog'iston Almut shahridan keldim. O'zim rassom. Qozog'istonda xizmat ko'rsatgan rassomiy, akademik, rassomlar ittifoqining a'zosi. Almutda yashayman. Bugun bu yerda sizning jiq rasmlaringiz bor, ko'rgazmaga ko'rsatyapsiz. Mushu rasmlaringiz to'g'rida qisqacha tushuntirib bergan bo'lsangiz. Mening suratlarimning asosiy temasi Uyg'ur, bizning vatandagi Uyg'ur tar ko'chalari desam bo'ldi. Asosan Qashqa, Turpan, Tuyuq mazarlarga berib, biz ham ziyorat qilib, shu ko'rgan suratlarni foto qilib, uningdagi suratlarni Almutda yasab chiqdim. Ko'plagan suratlarni sizdim. Boshqa temada, ya'ni boshqa temalarda asli Uyg'urning temamda Uyg'urning madaniyatini ko'kitish, urf odatini ko'kitish shu asosda surat yasadim. Sizning suratlaringizni, ijodiyatlaringizni ko'rganlar sizga qaysi baholarni berdi? Agar ular Uyg'ur bo'lmagan bo'lsa, o'ziningki Uyg'urga bo'lgan tushunchisini ifodalay oldimi yoki mush rasmlaringizdan ular sizga o'zining qaysi tuyg'ularini ifodalaydi? Mening suratlarim ko'plagan chet ellarda ko'rgazmalar bo'ldi. Turkiyada, Amerikada buning oldida bo'ldi ko'rgazmam, Italiyada, vatanimizda Urunch shahrida 2008-yili 7 ko'rgazmam bo'ldi. Shuning uchun ko'p suratlarimni har xil ko'rgazmalarga qo'ydim. Shu asosiy temam Uyg'ur tar ko'chalari hamda butkul Uyg'ur xalqqa, boshqa xalqqa yo'qotdi bu surat. Nima uchun desak, shu burungi o'zimizning ko'chalarda ataqliq tarixiy odamlar mangan, Yusuf Hasajib, Mahmud Qashqari shu Qashqar shaharlarida asosan shuni ifodalayman. Shu konu ko'chalar men uchun bir go'zallik, men uchun bir san'at, urf-odat, men uchun bir arxitektura, men uchun bir filosofiya, tarix desam bo'ladi. Shuning uchun o'zim so'yinib, yurgim bilan ko'yinib shu suratdan orqacha yasadim. Siz mush rasmlarni chizgan jarayonda, ijodiyatlar barpo bo'lgan jarayonida qaysi to'salg'ularga duch keldingiz, ham shu to'salg'ularni qanaqa yengdingiz? Hamda to'salg'ular mening hozir o'zim xeyli yoshga keldim, men uchun to'salg'ular yo'q. Butkul umrimda, vujudimda bo'sh vaqtim bo'lsa, shu surat chizish, kompozitsiya qilish, shu bizning Uyg'ur xalqimizga, butkul dunyo uchun madaniyatimizni ko'kitish kerak, urf odatimizni ko'kitish kerak deb, shuning uchun biz ko'pincha Uyg'ur madaniyati chizamiz. Shu Uyg'ur madaniyati orqali o'zimizning suratlarim orqali o'zimizning madaniyatni dunyoga pash qilamiz deb o'ylaymiz. Ziyoratimni qabul qilganingiz ko'p rahmat. Rahmat sizga, rahmat.